Surxondaryolik yoshlar uchun uzoq kutilgan tarixiy imkoniyat. Termiz davlat universitetida 2026-2027 o'quv yilidan boshlab harbiy kafedra o'z faoliyatini boshlamoqda. Endilikda yoshlarimiz ushbu nufuzli dargohda nafaqat tanlagan mutaxassislik bo'yicha diplom oladi, balki harbiy unvonga ham ega bo'lishadi. Kelajakda meni qanday imkoniyatlar kutmoqda deysizmi? Albatta, o'qishni tamomlagach, siz professional kadr sifatida quyidagi tizimlarda o'z faoliyatingizni boshlashingiz mumkin. Mudofaa tizimi va harbiy qismlarda, chegara xizmati va xavfsizlik tuzilmalarida, tegishli davlat tashkilotlari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarda. Yurtimiz ravnaqi yo'lida minglab mutaxassislarni tarbiyalagan Termiz davlat universiteti endilikda mamlakatimiz xavfsizligi va tinchligi uchun eng bilimli, vatanparvar va fidoyi kadrlarni tayyorlashni o'z zimmasiga olmoqda. Egnimdagi ushbu harbiy libos shunchaki forma emas, u sharaf, mas'uliyat, intizom va vatanga sadoqat ramzidir. Balki ertaga bu libosni siz ham faxr bilan kiyib, bilimingiz va jasoratingiz bilan yurtimiz tinchligi va xavfsizligiga munosib hissa qo'sharsiz. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Diplom ham, harbiy unvon ham o'zimizning Termiz davlat universitetida.